Lider so'zi oldinda yuruvchi, boshlab boruvchi, yetakchi insonlarga nisbatan qo'llaniladi. Turfa olam hozirgi videoroligida shunday ko'zga tashlangan tarixdagi liderlar haqidagi qiziq ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etadi. Fransiyada inqilob boshlanganda taxtda qirol Louis 16 o'tirgan. Inqilob avjiga chiqqanda u qo'rqqanidan qochmoqchi bo'lgan, ammo har qanday grimda ham qirol Louis 16-ni xalq tanib qolishini bilib, u qochmagan. Chunki Louis 16-ning chehrasi tushirilgan tangalar ommaga yod bo'lib qolgandi. Uni hatto o'sha davrdagi yosh bolalar ham har qanday grimda kimligini bilgan. Sobiq ittifoqning eng buyuk diktatori hisoblangan Iosif Stalin marksizm haqidagi eng yaxshi ma'lumotni, aniqrog'i ta'limotni, olamdan o'tganlarni kuzatib qo'yadigan orkestrda musiqa chalib yurgan paytida olgan. Italiyaning chinakam qahramoni sanalgan Giuseppe Garibaldi Italiyani birlashtirib, uni milliy qahramoniga aylanishdan oldin Amerika Qo'shma Shtatlarida Staten orolida sham ishlab chiqaradigan zavodda ishchi bo'lib ishlagan. Qonun hamma uchun barobarligini hozirgi ma'lumotda bilib olasiz. Napoleon Bonapartning xotini Josefina eri bilan ajrashishga ariza bergandan keyin Napoleon o'z umrida birinchi marta qonunga bo'ysunishga majbur bo'lgan. U xotini bilan ajrashgan. 1936-yilda Edward 8-chi Bagamaga gubernator etib tayinlanadi. Vaholanki u Britaniya taxtini egallashi kerak edi. Ammo Edward bunday mas'uliyatdan qo'rqib, Bagamani o'zi tanlagan.